O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 30-avgustdagi yo'l harakati xavfsizligini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida Buxoro shahridagi 9116 sonli harbiy qism shaxsiy tarkibi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari ishtirokida yo'l harakati qoidalariga kiritilgan so'nggi o'zgarishlar va yangiliklar yuzasidan o'quv mashg'uloti bo'lib o'tdi. Harbiy qism xizmatchilari bilan dastlab yo'l harakati qoidalari yuzasidan targ'ibot tadbiri davomida xodimlar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar alohida muhokama etildi. Xususan, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari va ularning kelib chiqish omillari xizmatchilarga yetkazildi. Mutasaddilar o'z nutqida davlat xizmatchisi avvalo atrofdagilarga o'rnak bo'lishi, haydovchi va yo'lovchi madaniyatini boshqalardan ko'ra ularga yaqqol namoyon etishi, belgilangan tartib qoidalarga amal qilish yo'l transporti hodisalari kelib chiqishining oldini olishda muhim ahamiyatga ega ekanligi alohida ta'kidlandi. Mutasaddilar o'z nutqida davlat xizmatchisi avvalo atrofdagilarga o'rnak bo'lishi, haydovchi va yo'lovchi madaniyatini boshqalardan ko'ra ularga yaqqol namoyon etishi, belgilangan tartib qoidalarga amal qilish yo'l transporti hodisalari kelib chiqishining oldini olishda muhim ahamiyatga egaligini alohida ta'kidladilar. Tadbir davomida sohaga joriy etilgan yangi innovatsion texnologiyalar va ularning afzalliklari xususida ham atroflicha so'z bordi. Qoida buzarliklar turlari va jarimalarni aniqlash, to'lash tizimidagi yangiliklar ishtirokchilarga yana bir karra tushuntirildi. Shuningdek, o'quv mashg'uloti davomida yo'l transport hodisalarining oldini olish yuzasidan maxsus videorolik tadbir ishtirokchilarga qo'yib berildi. Aytish o'rinliki, huquqiy savodxon inson jamiyatning qonunlarini hurmat qiladi. Shu nuqtai nazardan ushbu tadbir harbiylarning yo'l harakati qoidalarini puxta o'zlashtirishlari uchun imkoniyat yaratdi. Tadbir ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga to'liq javoblar olishdi. 80%